Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hoji onalarim, opa singillarim, do'stlarim, muxlislarim, kollektivim, hammalarga boshim shundoq egilib salom beraman. Allohimga hamd va sanolar bo'lsin. Sizlarni chiroyli duoyinglar bilan, niyatinglar bilan menga bo'lgan shunchalik azgina mehnatimni hurmat qilib, menga bo'lgan e'tiboringlar uchun katta rahmat. Xudoga shukr. Kimdir hazillashib chiqaribdi-da endi Saidaxon vafot etdi deb. Yo'q, yomonga o'lim yo'q, hali tirikman. Xudoga shukr, hammanglarni yaxshi ko'raman. Sizlar duo qilib turibsizlar-ku, qanday qilib sizlarni duoyinglar bilan tuzalmayman. Avval Xudo, Alloh o'zi dardini bergan shifosini beryapti. Sizlarni duolar hammasi ijobat bo'lyapti. Shuning uchun hali Xudo xolisa to'ylarda xizmat qilaman, teatrimda xizmat qilaman. Xalqimga sahnadan turib, ekranlar orqali xizmat qilib, yaxshi-yaxshi rollar kutyapti meni, Xudo xolisa. Shuning uchun ishonmanglar, hammanglar menga o'zingiz aytinglar-ku, kuch to'plagin, san temir xotinsan, san qaynanasan, san yurtimizni qaynanasi, onasisan, tuzalishing kerak dedilar. Tuzalaman, Xudo xolisa. Mana yuribman, inshaalloh yaxshiman. Hammanglar sog'-omon bo'linglar. Bir-biringlarga aytinglar, Saida Rametova hali tirik deb. Mana men o'sha ablaslarda yotibman. Hozir mana ximiyalar ikkinchisini oldim. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Alloh yo'lida yaxshi ko'raman. Sog' omon bo'linglar. Yaxshi kuninglarda xizmatda bo'ling.